Men sizlarga nima degandim, kaltakxo'rlar? O'zi bitta bitta chiqib tashladi. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Ye, cho'milmay, it bola, kir uyga. Ey, bo'llaring, tez tez yerlar chopib qil. Qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l, tez tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, ko'mir sota olamiz. Ketaman. Ona, ishlar qilib bo'ling, hamma yo'g'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bola. Yo, siz ovora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha. Tangemni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona, akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir bular? Nima bo'lib tugadi? E, qo'lim chakki bo'ldi. Ha deb aytavermagin, bari bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Cho'milishga ruxsat olib bersang, senga narsa beramiz. Yanga shahboz erkaklar bilan cho'milishga borib yo'q dedilarmi? Hammang uxlab et bo'ldi. E, man yotishim kim yotdi? Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Ketdi. Suv tagib ko'p o'tirib yuraymizmi? Ona, man buni aytgan degandim. Bu yoqqa chiq. Yoshlik sani o'ylamagan kim.